Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Muharrama hoji onajon, sog'misiz, salomatmisiz? Quvonchli kuningizda kayfiyatingiz ham a'lomi? Alo, rahmat. A'lo bo'lsin hamisha. Biz sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q, rahmat. Boringizga shukronalar. Avvalambor, mana shunday muborak kunlar, qutlug' ayyomlar, tavallud kuningiz sizga muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar. Yoshlarga kulinglar. Ilohim, tashakkur. Hamisha yaqinlar ardog'ida, farzandlar hurmatida bo'lib yuring. Hamisha azizi mukarram bo'lib yuring. Biz Telegram tarmoqlarida faoliyat olib borayotgan "Yaqin insonimga izhorim tabriklar" loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi Feruza Bonu bilan jonli muloqotdasiz, onajon. Sizni tabriklab qo'yish maqsadida biz bilan bog'langan qadrdonlaringiz borlar. Ular o'zlarining qalb so'zlarini siz uchun qoldirganlar. Nima deb o'ylaysiz? Kim bo'lishlari mumkin? Bilmadim, qizlar bor, bitta, o'g'il bor, bitta. Kelinim bor. Albatta, onajon, siz Qatorida. Albatta, jannat ekansiz. Qizlaringiz juda ham ko'p ekanlar, farzandlaringiz qadrlari osmon onajon ekansiz. Aynan qaysi farzandingiz biz bilan bog'landilar deb o'ylaysiz? Bilmadim. Aha, albatta. Mening jannatdan Hammasi kelgan bir-biridan yaxshi, bir-biridan mehribon. Mashalloh, demak, siz o'zingiz yaxshisizda. Mening jannatdan kelgan farishtam deya ona qizingiz Fotimaxon opa va albatta, aha. Sog' bo'lsin. Rahmat. Albatta. Boringizga bosh bo'lsin, qo'shgani bilan qo'shashib qarasin, bizni yoshlarga yetib yursin, hojilarga borsin bular ham. Ilohim, sizni yo'lingizni bersin albatta. Ilohim, iloyim. Aha. Ona qizingiz Fotimaxon va albatta ularga hamrohlik qilgan holda yoringiz Salimjon ota, farzandlaringiz, dilbandlaringiz Arofatxon, Olimjon, Mohlaroy, Zuhraxon, Nargizaxon, nabirajonlar Fayzulloh, Xolidaxon, Solihaxon, Abdulloh, Yahyobek, Firangiz, Muhammad Aziz, Muhammad Ali, Sanobarxon, Ominaxon va albatta Samiyaxon nomlaridan ajoyib tabriknomalar bor bizda. Ijozat berasizmi? Dilbandlaringizni farishtamga deya atalgan nomalarini qabul qilib olasizmi? Rahmat, xo'p, rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar. Tashakkur, rahmat hurmatingiz, ajratgan qimmatli vaqtingiz uchun. Assalomu alaykum, eng chiroyligim onam, mehribonim, munisam, jannatiy farishtam onam, yuzlari nurli oyim, qoshlari kamonim onam, go'zal desam, sanam desam, lobarim, ming a'loyim onajonim. Men sizni ushbu muborak kun, tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz, onajon, 18 yoshingiz bilan tabriklayman. Gullarimning sarasi, atirgulimning a'losi, jannatiy farishtam, betakrorim onajonim, quvonchim, jonim, jahonim onajonim, ushbu go'zal kunlar sizga qutlug' bo'lsin, onajon. Ilohim, dunyo turguncha turing, baxtimizga doimo sog' salomat bo'ling, 100 yoshga kiring, har yili sizni tabriklab turish bizlarga nasib bo'lsin, baxtli kunlarimiz juda ham ko'p bo'lsin, baxtimizga doimo o'ynab kulib yuring. Eng buyuk insonim, eng aziz insonim, qadrli, qimmatli insonim, o'zingiz-ku do'yjonimiz bo'lib yonimizda turing. Siz mening urayotgan yuragim, qalbimning qo'risiz. Siz mening duolar bilan asrovchi qalb tumorimsiz, onajon. Yoningizda quvonchni his qilaman, dardlarim ko'payib qolsa, darrov yoningizda chopaman, onajon, men sizdan kuch olaman. Soliha qizingiz bo'lay, jannatlarda tojlar hadya qiladigan solihangiz, munisangiz bo'lay, onajon. Sizni kipriklarimda asrayman, sizni qadrlayman, yaxshi ko'raman. Men sizni, onajon, qalbimning qo'ri ila sevaman. Ona, sizni juda yaxshi ko'raman, shukrim bayoniga qog'oz yetmaydi. Men sizga shundayin qalqon bo'laman, anduhlar qalbingiz vayron etmaydi. Ona, sizni juda yaxshi ko'raman. Beshigimni quchgan tuningiz haqqi, biroz xayollasam xavotir olib, ostonada kutgan umringiz haqqi. Ona, sizni juda yaxshi ko'raman. Boshimda tojimsiz, jannatsiz menga, boshqa birovlarga tushmaydi ishim, hammadan ham ko'proq keraksiz menga deya shunday go'zal nomalarni qizalog'ingiz Fotimaxon opa nomlaridan qabul aylaysiz, volidam. Rahmat, rahmat. Sog' bo'lishsin. Qizlarim tinch bo'lsa, sog' bo'lsa, meni ham sog'lig'im ashi, baxtim ashi. Rahmat. Albatta. Sizlar ham sog' bo'linglar. Shunaqa odamlarni ko'nglini ko'tarib, yaxshi gaplar bilan yurgan sizlarga ham rahmat. Onajonlaringiz sog' bo'lsin, sizlar ham hojilar bo'linglar. Tashakkur go'zal duolaringiz uchun. Hoji onajon, nima deb o'ylaysiz, qizlaringizdan qaysi birlari ko'proq sizga o'xshab ketadilar? Shu Fotimaxonim o'xshaydi. Mashalloh. Oldin gapiruvdim. Albatta. Hamma o'xshaydi qizimni deb. Albatta, qalblaringiz bir ekanda, u kishi ham xuddi shunday ta'kidlab o'tgan edilar. Men onajonimni erka qizlariman, shuning uchun ko'proq o'xshayman, deya ta'kidlab o'tgan edilar, onajon. Hamma yo'q o'xshaydi o'zimga deb hozir Zuhraxonaga gapiruvdim. Mashalloh, onajon, farzandlaringizdan rozimisiz, xursandmisiz ulardan? Roziman, xudo xohlasa roziman, mingdan ming roziman. Sizlar baxt kamolini ko'rish bizga nasib qilsin. Sizlar Ilohim. baxtli, tinch bo'lsa, biz ham sog' salomat yuramiz. Ilohim. Tinchligimiz, qizlarimiz baxtli bo'lsin, qo'shganlari bilan qo'sha qarisin. Bizga o'xshab serdavlat, serfarzand bo'lsin, hojilarga borsin. Albatta, ilohim. Onajon, farzandlaringizga yaxshi ko'rishingizni ayta qoling, kutyaptilar. Hammasini yaxshi ko'raman. Katta qizim Arofatxon chiroyli, eslik, qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Olimjonim undan ham 10 taga tatiydigan o'g'il, bitta bo'lsa ham Mashalloh. qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Kelinim Mohlora hammasidan ham yaxshi. Nabiralarim, Zuhraxonim, Nargizaxonim, hammasi bir biridan yaxshi. Baxtimga sog' bo'lsin. Shunga farzandlarni bergan Allohimga hamdu sanolar bo'lsin. Albatta, kelin qizingiz qo'lingiz, oyog'ingiz ekanlarda. Alhamdulillah, shukur, o'zimdan ham ziyoda, qizlarimdan ham ziyoda. Mashalloh. Rahmat, Farijoni sog' bo'lsin. Hozir chiroyli oshlarni qilib yedirdi. Sog'lig'imga rosa e'tibor qiladi. O'g'lim bilan qo'sha qarisin, bolalarim farzandlarini orzu havasini ko'rsin. Bizga o'xshab ko'p yoshlarni ko'rib, hojilarga borsin bular ham. Albatta, onajon, sizdek azizi mukarram bo'lib yursin barchalar, rohatlarni ko'rib yuring, quvonchli kunlaringiz Rahmat. juda ham ko'p bo'lsin. Sizning baxtingizga onajonisi uchun jonini kaftida tutib turadigan farzandlaringizni ham umrlari juda ham uzoq bo'lsin, quvonchli kunlaringizni mehribon farzandlar ardog'ida, sevimli kelin qizingiz bag'irlarida, farzandingiz tog'ingiz bag'rlarida yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar, sizlar ham ishlaringga rivoj bersin. Tashakkur, volidam. Rahmat, iloyim, sizlar ham hojilarga boringlar, bizni ko'rgan yaxshi kunlarni ko'ringlar, iloyim. Ilohim, go'zal duolaringiz. Davlat bo'linglar, iloyim. Ha, go'zal duolaringiz Farzandlar uchun. orqasidan rahmat eshitadigan mana, xudoga shukur, hammasini orqasidan rahmat eshitaman, xudoga shukur. Mashalloh, juda ham go'zal tarbiya bergansizda unda. Alhamdulillah. Mashalloh, Alhamdulillah. onajon. Hammasi yaxshi, inshaalloh, shukur. Hoji onajon, jannatlarda ham Robbim sizlarni birga qilsin, salomat bo'ling. Iloyim, iloyim, sog' bo'linglar. Bo'pti, qizim, rahmat. Salomat bo'ling, xo'p. Xo'p, sog' bo'ling, xo'p. Yuzimga nur sochgan quyoshim onam, qalbimga dur sochgan quvonchim onam. Dard cheksam bolam deb boshimni silab, yonimda kulib keyin yig'lagan onam. To'ydim tashvishlardan, g'iybat mishmishlardan. Yuring, aylanamiz, olib beray zo'r ro'mollardan. To'ydim yolg'onlardan, soxta insonlardan. Bor bo'lsangiz, voz kechdim bu yolg'on dunyolardan. Yuragingizda dardlaringiz ko'p, farzand bo'lib sezolmadim. Bolamga men mehr berib, sizdek ona bo'lolmadim. Qancha tikan bosib o'tgan izlaringiz, bosolmadim ona. Sizdek bo'lolmadim ona. Kim yana kimdan uzar, oyog'ingni chalib uzar. Jim qaraysan atrofingga, do'sting kulib sendan o'zar. O'rningizni bosolmaydi hech kim, mehribonim onam. To'ydim tashvishlardan, ayshu ishratlardan. Yuring, aylanamiz.